Demak, bizda a plus b plus c ning qiymati 15 ga teng deb berilgan. Bizda ushbu ifodaning qiymatini so'rayapti. Biz ushbu misolga noodatiy yondashgan holda Pifagor teoremasidan foydalanib ishlaymiz. Demak, ushbu ifodaning ichiga qaraydigan bo'lsak, uchburchakdan bizga ma'lumki, bitta kateti a, bitta kateti 1 bo'lib turibdi. Shunda bu yerdagi uzunlik Pifagor teoremasidan ildiz ostida a kvadrat plus 1 ga teng bo'ladi. Ikkinchi ifodaga qaraydigan bo'lsak, b kvadrat plus 4 da. Demak, bizda bir katetimiz 1 ga teng, ikkinchi katetimiz esa 4 2 ning kvadrati bo'lgani uchun 2 ga teng bo'ladi. Va bu yerimiz ildiz ostida b kvadrat plus 4 ga teng. Xo'p, keyingi ifodamiz, demak, c bo'lganligi uchun yana bitta ifodamiz bir katetimiz c ga teng, ikkinchi ifodamiz esa 25 5 ning kvadrati bo'lgani uchun 5 ga teng. Xo'p, umumiy uzunlik bizda gipotenuzaga teng bo'lyapti. Demak, ildiz ostida c kvadrat plus 25 ga. Mana bu yerdagi uzunlikni bu yoqqa parallel ko'chirsam, mana bu yerdan bu yergacha bo'lgan uzunlik b ga teng bo'ladi. Xo'p, mana bu yerdagi uzunlikni bu yoqqa parallel ko'chiradigan bo'lsam, bu yer c ga teng bo'ladi. Umumiysini birlashtirib, bu yerdagi uzunlikni parallel pastga tushiraman. Bu yer 2, bu yer 5, bu yer pastga tushib qoladi, 1 bo'ladi. Umumiy hisobda Pifagor teoremasini qo'llaydigan bo'lsam, a plus b plus c ning qaus kvadrati qo'shilgan 1 qo'shilgan 2 qo'shilgan 5 ning qaus kvadratiga teng bo'ladi. Va bu 8 ning kvadratiga teng. Ifodaning qiymatini qanaqadir x ga tenglayman va bu x kvadratga teng bo'ladi. A plus b plus c ning misolda berilishida 15 ga tengligi berilgan, kvadratga oshirsam 225 bo'ladi. Qo'shilgan 8 ning kvadrati bizda 64 ga teng, bizda so'ralgan ifoda x kvadratga teng. Ikkitasini qo'shib yuborsam 289 bo'ladi, teng x kvadratga. Nechining kvadrati 289 degan savol beramiz. X teng bo'ladi 17 ga. So'ralayotgan ifodaning qiymati esa 17 ga teng bo'ladi.